кысмында. Саатым кап кетти оператор. Кайтарып коё. Сиздер сакмайбы? Хоп. Ассаламу алейкум, кадрли Медикөз каналы мугрислары. Бүгүн мен сиздер менен жана Тошу Бабыржан Абдуллаевич. Бүгүн сиздер менен проктологияда жүдө тез-тез учурап турган касалдыктардын бири, анальный трещина алда гаплашмакчымын. Яны анальный ярык. Анальный ярык жок анальный трещина бу неме? Анальный трещина бу демек тобору чагынын ахыркы кысмы болгон анальный каналда спонтан равиште, яны тусаттан пайда болуп калган лейлинкасымон жок элипсимон дефект ярага айтылат. Хоп, оддий кылып айтадыган болсок, анальный канал, яны арка тишик, şu yerde hosir bo'ladigan yara, chiziqsimon yoki elipsimon yara. Bu defekt analli, demak, trishina deb ataladi. Anal trishinani, demak, boshdan o'tkazganlar, shu kasallikni og'irganlar juda ham yaxshi biladi bu kasallikni. Ya'ni kasallik anchagina bemorni qiynab qo'yadi. Ya'ni nima bilan? Og'riq bilan qiynab qo'yadi. Kasallikni vujudga kelish sabablari bir qancha, juda ham ko'p sabablari bor. Endi asosiylarini sanab chiqarib qilaman. Bu birinchi navbatda, demak, tuvaletni, ya'ni hojatni, stulni normal holatda bo'lmasligi. Ya'ni surunkali ravishda ich qotib yurish, 3-4 kun, 5 kunlab, ba'zan bir haftalab ich kelmasdan, bir haftadan keyin ich kelishni boshlaydi va keladigan o'sha axlat massasi juda ham qattiq, tuyordiy holatda bo'lib, bu chiqayotgan vaqtda analning kanal shilliq qavatida, demak, defekt hosil qiladi, ya'ni yara hosil qilishga sabab bo'ladi. Bu bir. Undan tashqari juda ko'p ravishda diareya, ya'ni ich ketish bilan og'ir yuradigan bemorlarda ham demak, analni trishina hosil bo'lish ehtimolligi yuqori. Va undan tashqari spirtli ichimliklarni ko'p haddan ziyod iste'mol qiladigan. Umuman olganda, spirtli iste'mol qiladigan bemorlarda, kasallarimizda ham bu kasallik ko'p uchrab turadi. Yog'li ovqatlarni ko'p iste'mol qiladiganlar, kelichatkaga boy mahsulotlarni kam iste'mol qiladiganlarda va undan tashqari ostriy mahsulotlar, achchiq masalan, achchiq mahsulotlar bor, masalan, chesnoklar, uksuslar, piyozlar, umuman ostriy turdagi любой har qanday ovqat ham analni kanalda yoriq paydo qilishiga sabab bo'lishi mumkin. Sport turlaridan velosportda ham, demak, bu kasallik rivojlanishi ehtimolligi bor. Demak, tepada sanab o'tgan holatlarda bildingizki, mana shu holatlarda analni kanalda yoriq hosil bo'lish ehtimolligi vujudga kelishi mumkin ekan. Yana shu joyga qo'shimcha ravishda ayollarimizda homiladorlik va homiladorlikdan keyingi davr, ya'ni homilani dunyoga keltirish davrida ham analni kanalda yoriq hosil bo'lish ehtimolligi juda ham katta foizlarda tashkil etadi. Xo'p, sabablar haqida gaplashdik, turlar haqida gapiradigan bo'lsak, ko'p ilmiy istilohga kirishga harakat qilmayman. Umumiy hammamizga tushuncha bo'lish maqsadida aytib o'tishim mumkin. Demak, analni kanalda hosil bo'ladigan yoriqlar, ya'ni anal trishinalarning ketishi bo'yicha 2 xil formasi bor. Bu qulog'ingizga chalingandir, ya'ni ostri, ya'ni o'tkir holatda ketishi bor va surunkali holatda ketishi bor. Bular bir-biridan nima bilan farq qiladi? Bu narsa albatta siz uchun uncha qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin gap sifatida aytib o'taman, ma'lumot sifatida aniqrog'i. Demak, yangi hosil bo'lgan yaraning xroniski yaradan farqi nimada? Yangi hosil bo'lgan yarada, demak, qiralari aniq ko'rinadi, chotki bo'ladi. Hech qanaqa chandiqlanish, hech qanaqa izmeniyalar bo'lmaydi va bundan tashqari eng muhimi o'sha bu yangi hosil bo'lgan trishina 2 oy muddatda, demak, hosil bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni kasallik boshlangandan to 2 oy o'tgungacha davr bu uning ostriy holatda ketishi deyiladi. Tushunarlimi? Demak, 2 oydan u yog'iga surunkali analni trishina deb ataladi va surunkali anal trishina devorlari chandiqlangan, fibrillar bilan qoplangan, har xil izmeniyalar bo'lgan holatda ko'rinadi. Bu ketishi bo'yicha, demak, 2 tur edi. Undan tashqari analni trishinani orqa analni kanalda hosil bo'lishiga qarab turlari bor. Ya'ni bu zadni stinkada hosil bo'ladi, predni sting, ya'ni orqa stinkada, oldingi stinkada devorida va yon devorlarda, to'g'richak yon devorlarida hosil bo'lishi mumkin. Va 80% hollarda ehtimolligi bilan orqa devorda analni kanal hosil bo'lishi ehtimolligi katta, 80%. Ya'ni 100 ta odamning 80-tasida shu kasallik bo'lsa, u oriyam bo'lsa orqa devorda. 20 ta foizini esa oldingi va yon devorlar tashkil qiladi. Shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak, azizlar, yon devorda analni yoriq hosil bo'lsa, demak, biroz vrachlarimizni hushyorlikka chaqiriladi. Ya'ni nimaga? Chunki yon devorda hosil bo'lgan analni yoriq bu
o'sha bemorda, o'sha shu kasal bilan kasallangan bemorimizda sifilis, spid va shunga o'xshagan virusli kasalliklar, gepatitlarimiz, shunga o'xshagan bir qancha yomon kasalliklar bo'lish ehtimolligi bor. O'shaning hisobiga shunday holatlarda yon devorida analni yorib aniqlansa, bemorlarimizni aynan mana shu tepada sanab o'tgan kasalliklarimizga bir qadar tekshirib o'tishimiz, demak, zarur va shart hisoblanadi. Xo'p, turlar haqida gaplashdik, qisman bo'lsa ham. Demak, kasallikni endi davolashga keladigan bo'lsak, kasallikni qanday davolashimiz mumkin? Kasallikni davolash, azizlar, bu uning o'sha o'tkir yoki surunkali holatda ekanligi bilan farqlanadi. Albatta, bu uyda o'z-o'zicha lechina qilish, samolechina deydi xalq o'zimiz, yoki o'ziga-o'zi tashxis qo'yib, o'ziga-o'zi o'sha har xil dori-darmonlardan foydalanish to'g'ri tavsiya qilmayman. Kasallikni davolashdan oldin shuni bir narsani aytib o'tmoqchiman. Kasallikning belgilari bor. Orqa kanalda hosil bo'lgan bir qancha kasalliklar bor. Masalan, gemoroylar, hammamiz biladigan trishinalamanet, poliplar, boshqa divertikullar, juda ko'p kasalliklar bor. Shulardan farq qilib olishimiz kerak bu analni trishinal. Anal trishinada uchlik bor. Uchlik degani aynan mana shu uchta simptom, uchta belgi topilsa bemorda, bu o'sha kasallik, o'sha bemorimizda anal trishina borligiga katta miqdorda shubha tug'diradi. Bular nima? Birinchi navbatda og'riq. Og'riq qachon bo'ladi? Og'riq hojatga borishingizdan oldin ham bo'lishi mumkin, hojatga borganingizda va hojatga borib ichingiz bo'shagandan keyin ham bo'lishi mumkin. Va og'riqning intensivligi, davomiyligi, xo'p, 1-1.5 soatgacha davom etadi hojatdan keyin. Tushunarlimi? Ikkinchi belgimiz bu spazm. Spazm nima degani? Orqa kanal mushaklarining tor juda ham qattiq ravishda siqilib turishi. Tushunarlimi? Spazm. Buni vrachlar o'zi qo'li bilan yoki o'zi maxsus o'lchaydigan asbob bilan o'lchab, demak, spazm tekshiriladi. Xo'p. Uchinchi belgimiz bu qon. Qon kelish, ya'ni qog'ozda yoki unitazda yoki axlatning ustida qon ko'rish. Qon chiziqli holatda, agar axlatda ko'radigan bo'lsak, chiziqli holatda bo'ladi. Mana shu 3ta belgi, ya'ni qayta o'rtaman, og'riq, demak, spazm va qon. Bu 3ta belgi bemorda analni trishina boshlanganligidan dalolat beradi. Azizlar, bir narsani unutmang, sizda gemoroy bo'lishi ham mumkin. Oldin gemoroy bo'lib, sizda hozir gemoroy abastrinaga, gemoroyim qo'zib qoldi degan fikr bilan chalg'ib qolmasligingiz kerak. Xo'p, gemoroyda hech qachon og'riq bo'lmaydi. Bu narsani esdan chiqarmang. Og'riq qachon vujudga keladi? Qachonki gemoroy agar tromboz holatga o'tib, tromb yig'ilib o'sha joyda yallig'lanish chaqirsa, unda og'riq bo'lishi mumkin. Va og'riq, va hozir aytib o'tganimizdek, anal trishinada bo'ladi. Va og'riq juda ham kuchli bo'ladi, intensivli bo'ladi. Bemorlarimiz ovqat yeyishga qo'rqib qoladi. Nimaga? Chunki ovqat yesa hojatga borish kerak, hojatga borsa og'riq bo'ladi. Shuning uchun ham ovqatdan fobiya bo'lib qoladi, ovqat yeyishga qo'rqib qolishadi. Mana belgilar, demak, analni yoriqning belgilari sanaladi. Xo'p, yana davolashga qaytib keldik. Davolashimiz bo'yotganimizdek, uning qaysi turda kechayotganligiga bog'liq, ya'ni bu o'tkir holatda kechyaptimi yoki surunkali holatda kechayotganligiga bog'liq. Agar kelgan bemorimiz 2 oy ichida vrachga murojaat qilgan bo'lsa va bu trishina o'tkir holatdagi trishina bo'lsa, buni medikamentozni davolash mumkin. Medikamentoz degani, ya'ni o'sha dorilar va svitchalar, mazlar bilan davolashimiz mumkin. Va effekti 95%gacha ijobiy ravishda, demak, o'zini namoyon qiladi. Ya'ni oddiy qilib aytganda 100 ta odam kelsa, o'tkir holatda 95-tasi ijobiy ravishda tuzalib ketadi, 5-tasida qanaqadir sabablarga ko'ra tuzalmay qolishi mumkin. Xo'p, medikamentozning davolashimiz nimalarni o'zicha oladi? Albatta, svitchalar birinchi navbatda, mazlar va ich kelishini normallashtirish, ya'ni ich qotayotgan bo'lsa normal holatga olib keltirish, suyu diariya holatda bo'lsa uni normal holatga olib keltirishimiz kerak. Og'izning ichagida qanaqadir muammolar bo'lsa, uni joyiga qo'yishimiz kerak, to'g'rilashimiz kerak. Va ovqatlanish rejimini, demak, ratsionni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak. Eng ko'p foydalanadigan svitchalarimizdan biri, ikkitasini aytib o'tkazaman. Masalan, proktologiyada o'sha anal trishina ko'p foydalanadigan svitchalarimizdan biri bu proktasidil, proktaglivinol, partizan, yoki partizan forti bor, pastrizan bor. Mana shu svitchalardan ko'proq foydalanishimiz mumkin. Bu svitchalar ancha ijobiy ravishda yordam beradi. Va mazlar. Mazlardan eng ko'p foydalanadiganimiz, demak, gepotrambin G degan mazimiz bor. Va undan tashqari abishni levomikol mazdan ham foydalansa bo'ladi. Salkasiril, bu ham o'sha ranani zajir, ya'ni bitishini tezlashtiradi. Вот. Undan tashqari bitta eng chudisni, ya'ni mo'jizaviy bir dona mazimiz borki, buni ishlatmasak biz anal trishinani boshqa svitcha mazlar bilan davolashda effekt ololmaymiz.
O'shaning uchun ham juda ko'p bemorlarimiz o'zi aptekadan borib olishadi, svitch olib, mazla olishadi, lekin tuzalmaydi. Chunki bitta kerakli bir dona maz bor. Uni olmasdan biz kasallikni tuzata olmaymiz azizlar. Bu nima deymizmi? Bu mazning nomi aytsammi, nima deysiz? Aytaveraman. Xo'p, bu mazningimiz nomi, demak, nitroglitserinli maz 0.4% lik yoki 0.3% nitroglitserin bor yoki nifedipin maz 0.3% lik maz. Bu mazni aptekalarda sotmaydi azizlar. Bu mazni maxsus retsept, vrach retsepti bilan, demak, aptekaga olib boriladi, apteka uni maxsus tayyorlab beradi. Xo'p, ana shu mazimiz hosil bo'lgan analni kanalda sfinkterni yumshatishga yordam beradi. Tushunarlimi? Sfinkter yumshamas ekan, mexanizm shu. Qachonki sfinkter yumshaydi, keyin analni kanalda hosil bo'lgan yoriq bitadi. Agar bu sfinkterni yumshatmasak, yoriq hech qachon bitmaydi. Sfinkter nima yumshatadi? Hozir aytayotganimdek, nitroglitserin emas yoki nifedipin emas, bu sfinkterni yumshatadi. Sfinkter yumshagandan o'z-o'zidan og'riq yo'qoladi, o'z-o'zidan, demak, ich kelishi to'g'rilanadi, o'z-o'zidan yara bitishni boshlaydi. Xo'p, maz 95-98% hollarda kasallikni davolashga yordam beradi. Shuni esdan chiqarmang. Xo'p, endi xroniski turi ikkodan ko'p yoki yillar davomida, demak, doktorga borishdan qo'rqib yurgan bemorimiz, unda xroniski uje analnik trishina bo'lgan. Bunda nima qilinadi? Birinchi navbatda xroniski analnik trishinada dori-darmon bilan davolashga harakat ko'riladi, lekin to'g'risini aytganda effekt juda ham past, ya'ni sog'lom bo'lib ketish ehtimolligi kam. Xo'p, eng asosiy usul bu, demak, xirurgik yordam berish, ya'ni jarrohlik usulida analni treshinani olib tashlash usuli hisoblanadi. Bu o'sha jarrohlar, ya'ni bizning tilda aytganda, o'sha tiroosti sfinkterotomiyasi o'tkaziladi, yonbosh tiroosti sfinkterotomiyasi o'tkaziladi. Bunda ham qarang, mana spazmni sfinkterotomiya degani spazmni, hosil bo'lgan spazmni bir qismini yumshatish hisobiga analni o'sha treshinani bitishiga yo'l qo'yib berish. Xo'p, davolash umumiy qisqacha shu azizlar. Yana bir narsani chetda misol qilib ketaman, ya'ni tavsiya qilib ketaman. Agar og'riq juda ham kuchli bo'ladigan bo'lsa, qaynoq deganim qo'lni kuydiradigan, badanni kuydiradigan darajada emas, lekin issiq suvga, demak, vannichka qilib, ya'ni tog'orada vannichka qilib o'tirishingiz ham og'riqni bir pasta, demak, bo'shatishga, yechishga yordam beradi. Bu ham albatta временно, vaqtinchalik yordam beradi. Xo'p, azizlar, mana bu aytib o'tgan davolash usullarimizdan ko'rib turibdiki, demak, biz 2 oy muddatimiz bor ekan, shu kasallik bilan kasallanib qolgan bo'lsa, 2 oy ichiga vrachga murojaat qilganimiz afzal ekan. Nimaga? Chunki 2 oydan o'tib ketib qolsa, xroniskiga turga o'tadi va u operatsiyaga qilinishga majbur bo'linadi. Shuning uchun sizda shu kasallik borligiga shubha bormi? Albatta, hech qachon kechiktirmasdan, qo'rqmasdan vrachga murojaat qiling. O'zingizning muammoingizni ayting, vrach sizga kerakli, malakali, demak, yordam berib, svitchalar, mazlar va har xil boshqa dori-darmonlar, medikamentozni usulda yordam berib, sog'lom hayotga qaytishingizga sabab bo'ladi. Umumiy gapirmoqchi bo'lgan narsalarimiz, ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Albatta, o'zingizni ehtiyot qiling, bizni kuzatishda davom eting. Sizni yana qanaqa mavzular qiziqtiradi, bu haqda kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Qanaqadir savollar, tushunmovchiliklar bo'lsa, marhamat, bemalol kommentariyada yozib qoldiring. Qo'ldan kelgancha sizlarga, demak, javob berishga harakat qilamiz. Salomat bo'ling azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling.